Dildora singlim, qizil tufligingni berib tur. Ertaga kelin ko'ylak tanlagan bormoqchi edim pochchakdilar. Nima? Sen ja o'zingga yaqin ovora bo'lmasanmi? Mayli, singlim. Bir oydan keyin yerga tep ketaman. Keyin sendan kim ham tufli so'rardi. To'xta. Joyida turibdi. Olib kiyib ketaver, xo'p? Ey mol, yeganingni yuvib ketmaysanmi? Farosating qurgur. Bir oydan keyin erga ham tep ketib qolaman. Shu talashib, tortishib yurishlarimiz shirin xotira bo'lib dillarda qoladi. Mayli opa bor, ishingni qilaver. Qandaydir galpaningdan ta'sirlanib ketdimmi? Yo, havo sovuqmi? Patak bosh, nimaga meni zaryadchigimni olding-a? Bir og'iz aytib qo'ysang bo'lmaydimi? Qancha qidirganimni bilasanmi? Atay qilgandim singlim. Qandaydir seni gaplaringni hozirdan sog'inib boshlayapman. Bir oydan keyin erga ham deb ketaman. Opa datlashgani keling bir kecha degan qo'shiqni eshitib yig'lab o'tirasan. Men ol zaryadchigingni. Yo, turursin. Tursa turaversin. Ha singlim, tinchlikmi? Yuzingizga tabassum yugurib yuribdi. Hozir menga kelgan sovchilar ichkarida o'tirishibdi-ku. Ular to'yni tezlashtirishini aytdi. 10 kunda qilib borar ekan va chet elga ketar ekanmiz. Qanday yaxshi. Haligi sarpalaringdan qarashib turasan-a? Nima qilib turasan? Qarashib turasan-a? Sovlab gapirasansan, sen chak olganmisan-san. Yo'q-yo'qga qaragin, tepapasinga qaragin, nima deyapsan-san? Sarpaga yordam berishmiz. Mana beraman sarpaga yordam. Opa, xotiralar qoladi. Qanaqa shirin xotira, men 9-mayda eslayman, tushundingmi? Opa, dardlashgani keling bir kecha degan qo'shiqlar. Qanaqa qo'shiq? Boshimga qatirmay, pashale. Pashale.